Hozir sizlar bilan yangi oshxonaga arzimagan pulga ro'zg'or qilamiz. Ketdi. Qora ikra arzimagan 10 million. Tushunib turishi, vahima qilmanglar. Yarim kilo olganlar-ku. Qizil ikra arzimagan 1 million 300, yarim kilosi. Mana bunaqa okaxonlarga yuborishga sovg'aga ham bor. Bu ham 1 million 300. Uni ham olamiz. Оливковый yog' arzimagan 500 ming, yarim litri Italiyada. 3 xil baliqdan mana shunaqa tort, krevetkasi bonusiga arzimagan 3 million. Shu turishi, vahima qilmanglar. Mehmonlarga bersanglar o'laveradi. Bu шахматный 3 xil balig'imiz 5 million arzimagan. Stolga qo'yasiz, dodlaydi. Norvegiyadan kelgan лосось слабосолёный arzimagan 900 ming 1 kilosi. Копчёный krevetka arzimagan 1 million. Vahima qilmaymiz. Mana shu ikkita idishda yarim kilo итальянский makaron arzimagan 55 ming. Bunisi ham lekin натуральный. Тунец 1 kilosi arzimagan 400 ming. Steyk pishiramiz baliqdan. Bu ham 1 kilosi arzimagan 400 ming. Палтус baliqmiz ham baliqdek arzimagan 1 million. Vahima qilmanglar, 1 kilosi. Гималайский розовый tuz arzimagan 50 ming so'm. Yarim kilosi bittasi. Steykka maxsus 250 gramm, lekin doda tuz 120 ming. To'g'ri? O'zimga o'xshagan qora makaron arzimagan 120 ming. Vahima qilmaymiz, yarim kilo. Trufel 35 grammi arzimagan 1 million 300. Mahsulot zo'rda. Российский toza asal arzimagan 250 ming 360 grammi. Российский da. Delikatesi yaxshi ko'radiganlar, краб щупальца lari 1 million 400 atiga. Xotiningiznikidan uzr lekin. Ertalabdan kofega nima deysizlar? Kilosi arzimagan 480 ming 500 ming. Zo'ra. Голубика li сыр, shokolad apelsin, karamelli. Bunaqasini eshitganmisizlar? Men ham eshitganman. Angliyadan arzimagan 230 ming donasi. Английский сыр bu ham arzimagan 150 ming har bittasi. Maza. Сыр larni qaranglar, 400 grammi arzimagan 215 ming. Плюс-минус i bo'ladi.